Tinchlik ko'chasi. Sizga kim kerak? Bu eshikning raqami nechi? 26 mi? Ey, adashdingiz, 25. Ha, uzr. Adashibman unda. Kechirasiz. Adashmang bundan keyin. Adashmay o'l. Moshina o'g'irlaydigan ugonщикlarga o'xshaydi-ya. Kelin, Labbay. Hech qo'lingizdan telefon tushmas ekan sizda. A? Kim ekan, oyijon? Bilmayman. O'ziga ham kim kerakligini bilmaydi. Adashibdi-da. Menga qarang, kelin. Ovqatga urining. Ha? Opingiz bilan meni g'iybat qilib o'tiribsizmi yana? Yo'q, sizni g'iybat qilganimiz yo'q, oyijon. Qo'ying. Eshik qo'ng'irog'i ovozi eshitilganiga chiqqandim, darvozani ochaman deb.